Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog'-omon yuribsizlarmi? Xudo xohlasa, bugun 2026-yil 28 mart haftamizning, yurtdoshlar, bugun necha, shanba kuni, xudo xohlasa, yurtdoshlar, Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanı baliq bozoriga bunisi bor o'zi bu. Bu inamizga kirish kerak. Ichak tovoqi boshqasi ketaveradi. Suv ketaveradi. Ketaveradi kerak. Burcha hamma narsa o'zi капсульный bo'lib turibdi, cho'pchi bo'lib turibdi. Yurtdoshlar, gap bo'lsin emas. Bu sohada yurtdoshlarimizning valyuta kurslari yurtdoshlar, bugun 1 312 000 so'm bo'lib turibdi. Rossiya rublimiz 146 000 so'm, Yevroni 1 350 000. Yana копчёный desanglar, копчёный lar ham bor. Qarg'a eng qancha so'm? Mana. Qancha so'm endi, bobo? Ha, yana to'rtdan to'g'rimi? 4000 so'm mana. Yaxshilik bo'ldi. Mana dama bor ekan. Ilon baliqcha so'm, qarg'a? Ilon baliq 45, sazon? Sazon ham 45. So'yib berasan shu ichida. Mana, do'stlar, Doston akamiz, Jasonda uloqchalar bor, do'stlar, nega o'tib 20 000 so'm bor. So'ydirib tozalatib berasiz. Ulug'larini necha kilo chiqadi ama? 3 kilo, 2 kilo keladi. 3 kilo, 2 kilo keladi yana, do'stlar. Kelaverasizlar. Men Instagramdan ko'rdim, meni африканский lakkani zo'r etib ko'rib qo'ydilar lekin. Jillat ko'rib qo'ydilar yana, do'stlar. 20 000 so'mdan 20 000 so'm. Olib ketaverasizlar. Bu yoqdan moy boshla. Moy boshda 30. 30 000 so'mdan moy boshla, do'stlar. Necha kiloliklar? 1,5, 1,700. 1,5, 1,700 keladiganlar. Necha so'm? 30. 30 000 so'mdan so'ydirib tozalatib beriladi yana, do'stlar. Kelaverasizlar. Jason ham xizmatda bu yoqda Oybek ham. Oybek hamma? Ha, otam. Ha, otam nima bo'lyapti? Bomarik. Bu bilan shug'ullanadigan odam ekan-ku. Aytib beradi bu. Yaxshi bola emas, bola. Baliqlar ham aytib beradi dedi. To'xtab qoladi dedi. Yana. Necha so'm sazonlar? 60 000 so'm ekan. So'ydirib tozalatib beramiz. 60 000 so'mdan maysizlar. Moysiz kilo. So'ydirib tozalatib beramiz shuning ichida 5 платный. Bu nima deyapti, deymi? Ha, Yana, otam. do'stlar. Tila tilagingida yag'a. Tila tilagingida. 60 000 so'mdan so'ydirib berasiz. Necha kilo keladi onlar 60 000 so'mdan? 1,5 kilodan 2 kilo diyeyim bu ekan. 1,5dan 200 ekan bu. 2 kilo chamasida, yurtdoshi, 60 000 so'mdan so'ydirib tozalatib o'stirib beriladi. Yine gap yo'q. Bugun sazon qimmat, lekin bu maysizi, do'stlar. Bektombay, assalomu alaykum. Ha, yine. Salmon. Avvalambor butun dunyoda yurgan yurtdoshlarimizni, opa singillarimizni, ko'rib turgan Qoraqalpog'iston, O'zbekistondagi turgan barcha aka ukalarimiz, opa singillarimizni ishlarini omad, yana dehqonlarimizni barakatini bersin. Iloyim makkamizga kelsin. Shu dehqonlarimizga kuch bergin Xudo. Ha, endi yomg'ir ham yog'averding. Xirmonni barakatini bersin. To'lib toshib yursinlar. Yeah. Keyin xasta insonlar bo'lsa, Allohning shifosini bersin. Yeah. Men sazonni ko'rsam 45 000 so'mdan ketadimi? Ketadi 45 000 so'mdan. 40 dan ham ketadi. Bo'ldi, u ham narsa bor. Yaxshi odamlar, ha. Savdolash. Yo'q, savdolashib bilamiz. 45 000 so'mdan bu ko'lni sazonlari bu. Sirojbek. Ko'lniki nedan bilsa bo'ladi, Bu og'a? ko'lni baliq, uzun baliq bu. Ichida qo'lda boqilgan ham bor. Lekin baqasi bir tur. Yana uzunlar, yana ko'lniki 45 000 so'mdan. Yana bu zekeshniki. Zekeshniki. Zekeshni balığı. Yana, do'stlar. Zekeshni balığı. Bular qum bosqanchalar tutib kelgan baliq, zo'r baliq. Yana. Zekeshni balığı. Do'stlar, Hozir baliqlarimizni 45 000 so'mdan. 45 000 so'm. Bu balıqni yana dehqonchilikqa tegib o'tirib, kepatib, yana 60 yilga qarab o'tirib, qovurib qo'yib, baliqni yana isini tarqatib qo'yib uraveradi. Setga aytmang. Setkiga. Yana, Setki do'stlar. bo'lsa setki, qovuriladigan bo'lsa qovuriladigan. Jo'g'ni yoqib turib, jo'g'ni ichine qolganini o'rab turib, hamma yerdan salatni bosib qo'yadi, is chiqib turaveradi zaxun. Yana, do'stlar, kelaverasizlar, xudo xohlasa, yana ko'rib turgan bo'lsanglar, 45 000 so'mdan beriladi. To'g'risini amin dey. 45 000 so'mni kim 10 kilo oladigan bo'lsa, inonchini beraman. Bu qalammi endi usmani? Shu 10 45 000 so'm ichida beraman. Buni sotmay qo'yasizmi shunda? Farqi yo'q, sotmayman. Bo'lmasa bu yoqdan berib beraverasiz. Farqi yo'q. Kelaversinlar, sog' bo'ling, salomat bo'ling, hamisha muvaffaq bo'ling. Ishlarga omad bo'lsin. Bir yurakchani ustidan laykni obuna bo'lib qo'ying. Ishi bana xabar bo'libdi to'g'risi. Mana tushirmaydi dedi. Bu banami? Kerak Xurshid. Xurshid kerak. Kerak qasqa. Xurshid ham mevachi-ku yana. Xurshid mevachi. Shu to'y tomosha bo'lsa, Artist bormi, o'yinchi bormi, bor, qistiradi, ishoning. Ava, meydalab qistiradi, до конца qistiradi lekin. Ava. Bu yoqdan meni baliqlar do'stlar, ko'rib turgan bo'lsanglar. Yenga ancha so'mdan bular farmon so'mlik. 35 ming so'mdan so'yib tozalatib beriladi. Necha kiloliklar bular? Bular 2 kilo. 1700, 2dan ziyod. Yana 2dan og'ir keladi onlar. 55 dan sazovlar yana ko'rib turganlarni yurtdoshlar. Bu yandan balıqlar, hasılar buguncha so'mdan so'm 37 dan ulug'larini. Bular 25, bular o'rta deylaning. Bular ham 25 dan. Mana do'stlar, bular ulug'larini 37 dan bugun. 28 martda. Yana. Bu yanda Murat hamda sazallar. Farmon Murat Hasan bilan. Necha so'mdan? 40 ming so'mdan. Necha kilo keladi? 2 kilo, 1,5 kilo keladi onlari 40 ming so'mdan sazallar. Yine. Buni rangi ro'yi sarimtir emas. Ne raqang? Kul rang raqang. Nerda baliqi bu? Toza suvda. Aynen. Oppoq bo'ladi, toza suvda yursa yana. Oppoq gap yo'q. Laqqalar. Necha? 15. Laqqani 15 berasiz. Jasur aka. 15 dan ekan. Olib qo'yaversan, sakkini o'tirib bering shunda bu yoqqa. 15 ming so'mdan. Shunday o'zini olib ketaverading. 15 ming so'mdan olib ketaverasiz laqqani. Berasiz mana shu bahoda? Kelsa berasiz. Gap yo'q. Yana do'stlar, kelaverasizlar sizlar shunday yangilikni yetkazib boshqa davom etamiz. Kanalimizga yangi bo'lsanglar obuna qo'yishni unutmanglar. Xurshid akang mana. Bu nima? Qasr qusur. Ova, qasr qusur sazanlari ketami 20 ming so'mdan? 20 ming, 15 dan ham ketadi. Bo'ldi, hammasi hozir ketdi. Hammasi narsa 15 dan. Ova, hozir videoni chiqar lekin. Mana. O'tirib 1 soatdan keyin, 3 soatdan keyin chiqarma. Bo'ldi, bo'ldi. Bugun kelsinlar. Ertaga so'ramasinlar. Bugungi baho bugungina amal etadi. Gap yo'q. Ha. Yana do'stlar. Sachamondan sachamonda baxir, qo'limdan sochib berdi orasida. Uyingda uğrayib. Qo'ying. Mana ko'p sochib bergansiz. Sachamonda Yurtdoshlar, sog' salomat bo'lasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha deymiz. Yetkazgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar.